Assalomu alaykum bozorlar kanalining hurmatli obunachilari va bizning muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'yish ishqibozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni, bugun xudo xolasa 8 iyul 2024 yil biz Namangan viloyatimiz, Namangan tumani Toshbuloq shaharchasidamiz, ya'ni Ilhomjon akamizning qo'y fermalariga kelganmiz. Bugun lisyomkamizda общий soni 80 boshmi? 80 bosh. 80 bosh qo'y qo'chqorlarga, qo'zi qo'chqorlar. Mana shular chiroyli lisyomga qilib beramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa narxlarni qo'ldan kelgancha yengil qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib yaqinlarga jo'natib, podelitsiya qilishda kommentariyalarni bittadan olovcha qoldirib berishga yordam berasizlar. Xudo xolasa birinchi partiyamiz 40 bosh qo'zi qo'chqorlar, qo'ylarni o'zimiz kashtarlar aka, rangini qarang. Rangini o'ziga $100 turadi bularni. Qo'yni ham bir o'lchab beraylik-da shuni. Qo'ylar zo'r ekan-a, rangini qaranglar aka. Toza zotli 75. Ha, kerak. 74, 75. Necha oylik bular? 6 oylik atrofida. 5 oy, 6 oylik atrofida da. 5 oy, 6 oylik atrofida. 5 oy, 6 oy atrofidagi qo'zi qo'chqor. So'lig'i yo'q, ha? Yo'q, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Barchasi qo'chqorlar. Endi nima deydi? Dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib berilyapti akalar. Telefon qilsangiz, nechta olishingizga qarab qancha ko'p olinsa, shuncha masofasi nima deydi, uzayib o'sha bespravodni yetkazib berishga harakat qilinadi. Narxi ham arzonlaveradi. Narxi ham arzonlaydi. Yebichlari hammasi yaxshi, ha? Bir hafta garantiyasi bor yebichlari. Bir hafta garantiya beriladi. Qancha deyapsiz bular narxini? Juda to'ni ham chiroyli qo'ylar ekan akalar. Endi hayot bu aka, bular narxini bir bomba qilamizda. Qancha qilib berasiz? Optimiga 2 milliondan olishaversin. 2 milliondan. 2 milliondan olishaversin optimiga. 40 tane olganga, ha? 40 tane olganga. 2 milliondan deyishyapti akalar, qo'ylar ammo sifati boshi zo'r ekan. 4 son ekanda, yelkalari ham deb chiqqan ekan, qirra yelka emas ekan. Dumbalari ham tarrang tikka dumba ekanda, hammasi, ha? Ha, tikka dumba osilgan yo'q. Osilgan yo'q ekan. Buni boqaman degan odam mazza. Kami bormi buni? Kami? Hammasini olaman deysa. Hammasini olaman deysa. Hurmat aka, bugun Ilhom akamiz yo'l nimaga ketgan, safarga ketgan, o'xshanga o'g'illar yordam, yaqin yordam berishyapti. Dadangizga o'xshab dangal-dangal savdo qiling. Qancha qilib berasiz? Hammasini olsa 40 tani olsa. 40 tani hammasini olaman deysa 19,5 dan beraman. 1950 dan. 19 dan bo'lmaydimi? Hammasini olsa 40 tani olsa. Bo'lsa, kelishtirib beraman. 19 dan, ha? 19 dan. 40 tani olaman deysa. Bitta odamni olinganmi? Nima deysiz? Bitta odamni olinganmi? Bitta odamni qo'y. Bitta yerda qo'y. Bitta yerda qo'y, ha? 40 tani olsa bonus bormi? Hali uspit qilingani yo'q. Juni olinyapti. Davomi bor bularda. Shu yerda hozir 40 tani emas-u. 700 bo'lmadi, uspit qilmadi. Hozir olishyapti. Ho'p, juni olishyapti akalar, ko'ryapsizlarmi? Lekin 40 ta chiqarani bir xilidan. Video qilib tashlab berishlarini usta akalarimiz olishyapti. Issiqda mana like bosib qo'yinglar akalarga ham. Qanaqa bonus bor endi? 40 tani hammasini olaman deyishsa, bitta qo'shib beraman. Bitta qo'shib berasiz. Qo'shib beraman, bonusi bor. Bitta bonusi bor. 19 dan berasiz. 19 dan beraman. Bonus ham bor. Bonus ham bor. 40 tani olinsa kerak, bonus ham bor ekan mana. 1 million 900 dan, lekin zo'r naqa kerak. Qo'ylar sifati zo'rda. Chiroyli qo'ylar. Bular katta bo'lib 2 tishga, 4 tishga chiqqanda 4 burchak bo'lib qolsa kerak bular. Qalin, qog'oz, qalin qo'zlar bular. 4 burchak qo'chqorlar bo'lib qolsa kerak. Xudo xolasa zo'r ekan. Bundan keyingisi 40 talik kichinami, kattami bular? Bundan kattaroq. Ha, bulardan kattaroq. 9-10 oylik qo'ylar. Bundan kattaroq bo'lganlar. Boq, mashina olib borib boqilaveradi. Sirrazi, ha, yemga tashlanadi. Sirrazi yemga tashlanadi. Bo'ldi, keyingilarni ko'ramiz. Layhda gumbillab turamiz akalar. Lekin mana buni akalar olganlar ham xudo xolasa 19 dan zo'rna. 15-20 kundan keyin mana shularni narxi ham 22,5 bo'lib qoladi-da. 2,5 dan chiqadi. Hech qancha qolmadi, qo'zi sezon tugayapti. Saralarni oldin bilsangiz qo'zilarni 100-100 ta olib kelishardi, hozir mana saralar ham qoldi, hali ham qolmadi уже. Keyingisi birodarlar, bo'yi kattaroqlari, hozirgilardan kattaroq, lekin eti ularga qaraganda ozgina pastroq, lekin rasa boqadigan ekan. Bular tish buzganmi bular? Yo'q, qo'zi. Ha? Yo'q, qo'zi, tish maydalaganlar yo'q hali, buzganlar. Tish buzishga yaqin ekan shekilli bular, ha? Kelishga yaqin, 9-10 oylik qo'zilarda bular. 9-10 oylik qo'zilar. Boqma. Bo'ylar necha chiqadi bularda? Bo'ylar 75. 75 baland chiqadi, ha? Rasa boqadigan ekanda bular jonivorlar, tish buzishga yaqin ekan, to'qlilardan o'tgan ekan. Bo'ydoq qo'chqorlar ekanda. Nechta soni? Soni 40 ta bulardiki. 40 ta. 40 dona. Qanchalandingiz bularda? Yaqin qilib. Endi yaqin qilib optimiga aytib qo'ya qolaman, bitta narxi 21 dan berishaveradi bularga. 2 million 100 dan, ha? 2 million 100 dan berishaveradi. Akalar, mana katta yemga tashlaydigan qo'chqorlar akalar, qo'zi narxida akalar. Qo'zi emas, lekin joni eski bular, yemlasangiz bo'laveradi. Bemalol yemni ko'taraveradi. Makkani
Dirabrikadan chiqmasdan bersiz ham hazm qovuradi bular. Jon eski qo'ylar ekan. Lekin tish buzmagan. Tish buzishiga yaqin. Mana shu 4 oy 5 oy yemlaydiganlar ekanda, akalar. Hozir iyul bo'lsa, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr ana, dekabr yangi yilgacha 5 oy tirsillab ketadi. Shu berasin buni ham? Bular telefon qilishaversin, hammasini olaman. Ikkidan berasin bir joyga. 22.5 dan beraman. 50 mingdan. 2 million deydi. 50 mingdan bir joyga hammasini. Umuman akalar qo'zining narxida ishlayotgan katta qo'y. Katta qo'y olasiz-a. 2 yishinaqa yaxshi qora ekan, ha? Somonni qurug'imi? U ajriqmi, mana yetdi, umuman dagi qo'ylar yemagan qo'zlar. Yopishib yuboryapti, somonni yeyib-yuboryapti, qani. Ular qaytmaydi-da endi, faqat ketadi. Haqiqatan zo'r ekan-e. 2 million 50 mingdan berilar ekan, akalar 40 ta dastavkani qilib beriladi. Yeb ichibashi kambayin ekan, mana qarang. O chang aralashayotgan, nushqotayotgan nimani yeyapti. Shunday nima deydi, o't kamroq joyda yurgan ekanda bular. Qarab, oma qo'ylar o'ta tani joni sog' ekan. Yeyishini qarang, yopishini qarang ularni. Olinglar akalar, mana Rossiya degani. Qo'ydi yeydiganini olsangiz zo'r mazza qiladi. Tashaganingiz yeb tursa, o'zi keladi. Tashaganini oxirida ortib qolsa undan yomoni yo'q. Xudo xolasa, dastavkasi bilan 2 million 50 ming so'mdan Samarqandgacha qilib berasizmi? Samarqandgacha qilib beraman. Bitta ikkita olganga ham bo'laveradimi? Bitta ikkita olganga ham qilib beraveraman, ha. Qilib beraveradi-da bitta ikkita olganga. Bitta ikkita oladigan ham aloqaga chiqasizlar, kelishtirib qilib beriladi. Eti arriqroq akalar, bo'ylarini o'lchab beriladi. Masalan, bitta video qo'shib bering menga, bitta ikkita kerak desangiz, 4 ta olasiz, 5 tami, 10 tami bo'yini o'lchab sizga deniq tashab beriladi. Qo'ylar zo'r ekan, suyagi baqvat qo'ylar. Faqat mehr talab yemni bersangiz, faqat o'zgaradi mana shu qo'ylar. Tishimiz bo'lgandan keyin vaqt o'zgarsa kerak bular. Tirsillab ketadi, xudo xolasa. Jonivorlar zo'r ekan-ku. O'ta qora ekan. Qoni dingilayapti, shunday yeyishini qarang, ha? Ha, bular. Nomerni bering bo'lmasam. Bularni yeb ichiga 10 kun ham garantiya beraveraman. Bularga? Sinovdan o'tgan. Zo'r ekan-da qo'ylar o'zi bilinib turibdi, 10 kunga ham garantiya beriladi ekan. Qaysi nomerni qo'yamiz? 94-lik. 94-lik. 424. 424. 0502. 0502. Yana bormi? 93 lik. 760. 760. 0502. 0502. Qo'l haydaman, yeyishini qarang, buni yeyishini ham ko'ring ana. Buni yeyishini qarang aka. Buni birorta qo'y yeganini ko'rmaganman men, mana shu yerda shuncha qo'y chiqqan bo'lsa. Qo'zilarni. Mana shular yeyapti. Shu akalar, sog' bo'ylar, hammaning ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Yo'lida qilib beriladi qo'ylar. Ammo yemlayman deganlarga vaqt tushadi aka. 2 million 50 mingdan katta-katta qo'chqorlarda. Bunaqani topa olmaysiz. Ayniqsa yeydiganini. Salomat bo'linglar.